Assalomu alaykum, qizlar. Qaranglar, mana unimizni qanaqa аккуратненько. Bu двойка miz yenglari va yonlarini qaranglar. Xohlasanglar, oldini shunday qilib baylab olsanglar ham bo'lar ekan, qizlar. Shunaqa необычный fasonda chiqibdi, qizlar. Buni materiali HB лён, toza. Bunisi Kaliforniya, kuchala bo'lib ketmaydi, катушка bo'lmaydi, inshaalloh. Qaranglar, bu необычный ekan, o'zim bunaqaligini bilmagandim, qizlar. Qaranglar, и oqi ham unaqa oq emas, bunisi shunaqa yoqimli цвет ekan. Ikki xil расцветка da bor. Ichi qora, usti buniki коричневый, похоже chicha ayvariga. Nariginimiz ham, ey, mana, qizlar, ichi qora, bunisi ham. Mana shunaqa необычный ekan, qaranglar, qizlar. Живой, mana sizlarga живой ni so'raganinglar uchun buni shu yonboshiga men shunaqa chiroyli yonboshlaringlarni ham yopadi, inshaalloh, qizlar.